Well, it depends on what you mean by democracy in a democratic path, because if you're speaking as an American, or the way that political scientists and observers from the United States or Europe look at what is a democracy, would say, well, there isn't an awful lot there. As you had mentioned, I think Qo'shma Shtatlarning Canada. O'zbekiston, Qozog'iston va Belarusdagi sobiq elchisi Jorj Kroll fikricha, sobiq ittifoqning aksariyat qismida, xususan Markaziy Osiyoda rahbarlar yakka hokimlikdan boshqacha boshqaruvni bilmaydi. Bu respublikalarga biz demokratiyani singdira olmaymiz, deydi u. Bu bizning ishimiz ham emas, deydi Kroll Amerika ovozi bilan suhbatda. As basically understudies of the systems under Karimov and Nazarbayev. But democracy for in that political culture is not one of it's trying to give more voice, people to have some to basically let off their steam and to participate more and it, within the confines of the system that is created by the government itself and the regime and the leadership. 36 milliondan oshiq aholisi bilan O'zbekiston Markaziy Osiyoning eng yirik jamiyati. Hududi va iqtisodiy qudrati bo'yicha esa Qozog'iston eng kattasi. G'arb, xususan AQSh nazarida bu ikki mamlakat mintaqa taqdirini hal qiluvchi davlatlardir. Qozog'iston va O'zbekiston ko'p jihatdan Rossiya va Xitoyga tobe. Ammo Amerika bilan ham 20 yildan oshibdiki strategik sheriklar. Vashington, Ostona va Toshkentdagi hozirgi rahbarlarni quvvatlashi ularni avtoritarizmda ayblovchilarning tanqidi ostida. Jorj Kroll iste'fodagi diplomat hamkorlikni yoqlaydi. Amerika bundan manfaatdor, deydi u. Arbobga ko'ra, Markaziy Osiyodagi avtoritar liderlarning eksperiment qilishga, yangicha usullarni sinab ko'rishga na irodasi bor va na imkoniyati. Qozog'iston va O'zbekiston jumladan Moskva va Pekinning ko'ngili va kayfiyati bilan hisoblashishga majbur. O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyev 2016-yilda hokimiyatga kelganidan beri islohotlar dasturini ko'z-ko'z qilib keladi. Qozog'istonda Qosim-Jo'mart To'qayev o'tgan yildan beri shu yo'lda. Ya'ni u ham mamlakatning yangi taraqqiyot strategiyasini tanishtirgan. Yangi Qozog'iston qurilmoqda deya bong urmoqda. Mirziyoyevdan oldingi rahbar Islom Karimov 27 yil, To'qayevdan oldingi rahbar Nursulton Nazarboyev esa 30 yil boshqaruvda o'tirgan. Kroll fikricha, hozirgi prezidentlar qanchalik boshqacha bo'lishga intilmasin yoki o'zini shunday ko'rsatmasin, hokimiyat ularga kimdan qolganini unutmaslik kerak. Ustozlaridan. Kroll O'zbekistonda 2011 va 2014 yillarda. Qozog'istonda 2015 va 2018 yillar orasida elchilik qilgan. 2003-2006 yillarda u Belarusda elchi bo'lgan. 1993 va 95 yillarda ham Minskda Kroll bosh diplomat vazifasini bajargan. Rossiya, Polsha va Hindistonda ham diplomatlik qilgan. Markaziy Osiyoga elchilikka borishidan oldin u Davlat departamentida mintaqa bo'yicha mutasaddi edi. Davlat kotibi Antony Blinkenning shu yilning 28 fevrali va 1 martida Ostona va Toshkentga safarini diqqat bilan kuzatgan Kroll deydiki, Biden ma'muriyati ayni damda undan nimaiki kutilsa, shuni qilmoqda. Mirziyoyev va To'qayevni quvvatlashyapti, deydi Kroll. Chunki Vashington ularning yaqin qo'shnilariga juda ham og'ib ketishini istamaydi. Blinken Qozog'iston rahbariyatini siyosiy islohotlar qilishga, korrupsiyaga qarshi kurashga, inson huquqlarini ta'minlashga undagan. Toshkentda Mirziyoyev va boshqa rasmiylar bilan uchrashuvlar ketidan Blinken huquq himoyasiga urg'u berdi. Amerikaning yordam dasturlari kengayishini ta'kidladi. AQSh bosh diplomati so'zi bilan aytganda, Vashington xalqqa quvvat beruvchi loyihalar olib boradi, toki huquqiy va ijtimoiy me'yorlar ko'tarilsin. They're very concerned about big word of stability. And when you have neighbors such as China and Russia, and this fear of having unstable system, which I think they still view a democratic system, they look at Kyrgyzstan and see that as an example they don't want to follow.
Айна дамда Гарвард университеті де, ва Ақш Харби Денгіз флоты оли мактабды дарс беріп, зланышлар олы бори откен крол тахлейлі че, Токаев ва Мирзиёев узге ишончыны ушлап тұрыш учун талпы моқты. Демократия бу мухты нымана айлатшыны хсопке олыш керек. Узбекистонда хам, Қозоғыстонда хам, сиосат, режимлер белгелеген чызықлар ичиде, дейді крол. Бу президентлер оқыбатларыны контроль қыла олышке іші олмасы, еркенлікке асло йол бермайды, дейді о. Улар үчін мусобақа йоки талло емас, халқының кескен қаршылегеге учырамаслик үчін етарлийче чоралар көрген холды бошқаруны ушлап тұрыш асоси мақсат. Giving a freedom for more voices to be heard up, but to an extent, that's one thing. And you can see that happening in both states, which is good because I think they view that as something necessary as a controlling factor so things don't fall out of control. Крол, Мирзиёев ва Токаев даврида сайлоулар табиати ўзгаришига ишонмайди. Xitoy va Rossiya singari nodemokratik tuzumlardan kuch va ilhom oladigan bu tizimlar deydi u. Demokratiyani xavfli va beqaror deb hisoblaydi. Qirg'izistonga qarashadi. Afg'onistonga yoki Pokistonga. Ularga o'xshashni, ularga ergashishni aslo istashmaydi, deydi sobiq elchi. Uning nazarida hozirgacha kuzatilgan progress shuki, Mirziyoyev va To'qayevda nisbiy erkinlik uchun muhit yaratishga iroda bor. Bu albatta Yevropa va AQShdagi siyosatdonlar nazdidagi demokratiya emas. Ular g'arb testidan o'ta olmaydi. Biroq biz ularni bizning emas, ularning qo'li ostidagi muhitga qarab o'lchashimiz kerak, deydi Arbob. O'zbekistonda ham, Qozog'istonda ham muxolifat degan taraf yo'q. Pluralizm, ya'ni siyosiy xilma-xillik cheklangan. Partiya deb hisoblangan guruhlar prezidentni quvvatlaydi va uning siyosatini savolga tutmaydi. Mana shu jabhada sal bo'lsa ham o'sish bo'lsa, ya'ni qarashlar orasida farqlar sezila boshlasa, deydi Kroll. Shuning o'zi bu davlatlar uchun ulkan yutuq bo'ladi. O'zbekiston va Qozog'istonda oppozitsiya o'zi nega kerak deb so'rashadi. Muxolifatga imkon berilsa, millatchilik, mutassiblik, radikalizm, betoqatlik, qolaversa, Rossiya va Xitoy singari muhim hamkorlarga qarshilik avj oladi degan qo'rquv mavjud, deya kuzatadi Kroll. To'qayev o'tgan yil boshidagi qonli norozilik chiqishlari ketidan konstitutsiyani yangilab, qayta saylanib oldi. 7 yilga. Mirziyoyev ham yangi bosh qomusdan kelib chiqib, 9-iyulda yangi muhlat uchun saylanishni ko'zlamoqda. Ular yuritadigan mamlakatlar shu kungacha erkin va adolatli saylov o'tkazmagan. Kroll yaqin kelajakda bu borada progress bo'lishini kutmaydi. Ma'nosida kelishimdir, so'ning dalili. 1994-yilda Belarusda Aleksandr Lukashenko ilk bor saylanganini kuzatgan Amerika diplomati sifatida u siyosiy mentalitetlar tashqi bosim yoki undov ostida yangilanishiga ishonmaydi. Well, it doesn't surprise me that in both countries that the leaders would continue on. It's very hard to see that changing because the systems have not they don't produce leaders. In this sense of where they are, you know, they come out of a political milieu and or they have a. Bu davlatlar liderlar tarbiyalamaydi deydi. Ya'ni ular bilim va tajriba asosida xalq tomonidan tanlanmaydi. Ularning maydonga chiqishi rahbarlarning yaqini yoki ishongan odami bo'lish bilan bog'liq. Masalan, O'zbekistonda kim bor deya so'raydi Kroll. Bu mamlakatlarda elita ko'p ishlatadigan bunday argumentga demokratiya targ'ibotchilari odatda shunday javob beradi. Liderlar albatta bor va chiqa oladi. Erkinlik bo'lsa, sistema shunga real zamin yaratsa. Right, and it does. To'g'ri deydi Kroll, lekin yaratmaydi. Liderlarni jamiyat tanlamaydi, balki ularni tayinlashadi yoki oldindan tayyorlashadi. Nepotizm, rahbarlarning oilasi va qarindoshlarining hukmronligi O'zbekiston va Qozog'istonda azaliy illat. Nazarboyevning urug' aymog'i bizneslarni va hokimiyatlarni egallab olgan edi. Endilikda siquvda. O'zbekiston sobiq prezidentining qizi Gulnora Karimova dunyoning eng yulg'ich va ochko'z birinchi farzandlaridan biri deya qayd etiladi.
deyarli 10 yildan beri panjara ortida. Nazarboyev va Karimov oilalaridagi mojarolar bilan yaqindan tanish Kroll Mirziyoyevning katta qizi Saida Mirziyoyeva otasining ma'muriyatidagi asosiy figuralardan biri ekaniga e'tibor qaratadi. Bu nimadan darak? Deya so'raydi u. To'qayevning oilasi ko'rinmaydi. O'zbekiston prezidenti esa katta va badavlat oila qurishuvida. Qizlari va kuyovlari uning atrofida. Mirziyoyeva mart oyida Nyu-York va Vashingtonga kelib ketdi. Yevropaga borib turadi. Toshkentda g'arb delegatsiyalarini qabul qiladi. U bilan uchrashganlarning Amerika ovoziga aytishicha, prezident qizi nufuzi va rasmiy roli bilan ahamiyatli. I don't know how truly optimistic they are that things would change. I mean, they will give lip service to this as Blinken did, but it was very muted, I would say. When you talk about the democracy promotion and that aspect, he made all the sounds that you would expect, but Kroll dediki, Biden ma'muriyati umuman AQSh siyosiy doiralari O'zbekistonda holat o'zgarishi qiyin ekanini tushunadi. Vashington uchun eng muhimi deydi u, hamkorlikni saqlash, munosabatlarning keskinlashmasligi. Bu davlatlar Rossiya va Xitoy singari g'animlarga mutlaq bog'lanib qolmasligi. Markaziy Osiyoni tashlab qo'ya olmaymiz. Chunki uzoq muddatda bu Amerika manfaatlariga zid oqibatlarga yetaklashi mumkin. Mintaqa tinchligi yo'lida birga ishlashga majburmiz, deydi Kroll. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart Kemelovich Toqayev. Mirziyoyev va To'qayev o'z kelajagi haqida obdon o'ylashi kerak, deydi u. Xalq ishonchi va quvvatlovini qanchalik ushlab tura oladi? Yo ularning bu taraqqiyot dasturlari ko'zbo'yamachilikmi? Har ikki rahbariyat mediani qattiq nazorat qilayotgani va propagandaga tayanishi zaifliklardan darak, deydi Kroll. Davlat departamenti uning ta'birichi O'zbekiston va Qozog'istonda siyosiy o'zgarishlar sust ekaniga ko'p urg'u bermaydi. Chunki Markaziy Osiyo strategik va geosiyosiy jihatdan boshqa global masalalarni hal qilishda bizga kerak. Amerika nodemokratik hamkorlarining erkinlik bilan bog'liq muammolariga ko'z yumishga o'rgangan, deydi u. Biden ma'muriyati undan oldingi ma'muriyatlar singari Kongressga hisobotlarida ochiq haqiqatni ayon etadi. Qonunchilarga muammolarni yetkazadi. Amerika hukumati xalqaro nohukumat tashkilotlar, adolat va huquq targ'ibotchilari bilan muloqotni to'xtatmaydi. Ularga quloq tutadi, tayanadi. Biroq, Qo'shma Shtatlar o'ziga kerakli hukumatlardan dushman yasashni istamasligi aniq, deydi Kroll. So they don't want to alienate the leaderships of Kazakhstan and Uzbekistan, who they view as being the, you know, the key states in the region. 36 yillik diplomatik faoliyatida u avtokratiyalar bilan ishlagan. Biz ularni o'zgartira olmaymiz, deydi Kroll. Markaziy Osiyodagi reallikka bizning targ'ibotimiz deyarli ta'sir qilmaydi. Jamiyatlar va rahbarlar bizning fikrimiz bilan boshqacha bo'lib qolmaydi. AQShning bu borada sirli bir formulasi yo'q. O'zimizning demokratiyamiz bilan shug'ullanishimiz kerak, deya ta'kidlaydi sobiq elchi. I would say the United States has to get away from that paradigm. Kroll dediki, O'zbekiston va Qozog'iston Amerika xohishi bilan emas, o'z xalqi va hukumati irodasi bilangina transformatsiya bo'lishi mumkin. O'zgarish ularni qo'rqitadi, siyosiy va ijtimoiy jihatdan. Xohish ichkarida bo'lmasa qiyin. Biz hukumatlar va jamiyatlarning o'zlari olqishlamagan hollarda oqibatlari naqadar ayanchli bo'lishi mumkinligini ko'rdik, deydi Arbob Afg'oniston va boshqa davlatlarga ishora qilib. Kroll xulosa qilishicha, Markaziy Osiyoda omma barqarorlikni siyosiy erkinlikdan ustun ko'radi. Vaziyat boshqacha ekanini isbotlovchi tadqiqotlar bo'lsa, ko'rsating, deydi u. Qozog'iston va O'zbekistonda hukumatlar barqarorlikni ta'minlashni birlamchi deb biladi va xalq bizni shundagina quvvatlaydi deb hisoblaydi. Rahbariyatlar omma nafratiga uchrashni aslo istamaydi, deydi Kroll. Nima qilib bo'lsa-da, aksariyat aholi tomonidan olqishlanishni xohlaydi. Mirziyoyev va To'qayev tizimdagi chuqur ildizli muammolarni tan olib, fuqaro olqishiga sazovor bo'ldi, deya kuzatadi amerikalik arbob. Endi esa va'dalarni bajarish kerak.
Qonun ustuvor bo'ladi, deyishgan. Prezidentlar siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy islohotlar olib borishga so'z bergan. They want to be able to be viewed as popular to a certain extent and legitimate in the eyes of at least, you know, a majority of people. Eng qiyini mana shu. Misli ko'rilmagan o'zgarishlar qilamiz deya berilgan va'dalarning ustidan chiqish. Mirziyoyev va To'qayevning eng yirik dushmani deydi Kroll. Ularning ma'muriyati va adliya tizimi bo'ladi. Agar ular xalqning talabini qondira olmasa. Navbahor Imamova, Washington.